hammaga assalomu alaykum do'stlar bu ix kanali doimgidek men hozir sal noxushoq xabar o'qib qolgandim shuni hozir aytish uchun nima qilayotgan edim ushbu videoni yozayotgan edim ya'ni o'sha sog'liq o'a zararli bo'lgan dori haqida aniqroq to'xtalay turgan bo'lsak ona o'zi bilmasdan turib o'zini farzandini o'limiga sabab bo'lib qolibdi mana ko'rganingizdek молоко матери убила новорожденного ребенка ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloqni o'zi bilimasdan onasi o'ldirib qo'ygan chunki tushuncha bunga sabab mana нги городе timur shahrida qisqasi bir ayol og'riq qoldiruvchi dori ichib keyin farzandini ko'krak suti bilan oziqlantirgan qisqasi natijada bola o'lgan xullas doktor tanishgandan keyin o'sha mutaxassislar tanishgandan keyin tramadol nomli tabletkasi o'sha chaqaloqni o'limiga sabab bo'lganini ta'kidlashibdi endi bu chet elda bo'lgan narsa endi o'zimizga keladigan bo'lsak o'zimizda ham shunaqangi hodisa ro'y beribdi yaqinda kecha telegram kanalda o'qib qoldim e, barcha ota onalar diqqatiga ona to'rt farzandining o'limiga o'zi bilmagan holda sabab bo'ldi bolalari bolalariga yo'talga qarshi atkash siropini ichishdan iç, iç, bosh e, tortgan o'sha sh yo'talga qarshi dori ichishni xohlamagan so'ng ona dorini sutga aralashtirib ichirgan e, bolalar shundan keyin uxlab qolib uyg'onishmabdi o'rinlaridan o'lik holda topilgan shifokorlar <laughs> <laughs> tekshiruvidan so'ng o'lim sababi sut va dori aralashmasi zaharga aylanganligi aniqlangan deyishibdi onaning ahvoli judayam yomon tabiiy tamom bo'lgan hech bir dorini <laughs> kimyoviy qo'shimchalarni hech bir dorini kimyoviy qo'shimchalarini sutga aralashtirib bermang sut bilan qo'shilganda aralashma zaharga aylanishi mumkin bundan bunday kun hech bir ota onani boshiga tushmasin deyishibdi albatta tabiiy befarq bo'lmang boshqalarni ham ogohlantiring kunlar sovab yo'talli kasalliklar ko'payib boryapti do'st va rga tarqating deb yozishibdi qisqasi aytmoqchi bo'lganim mana o'sha yosh bolalarni injigligi tufayli yoki boshqa sabab tufayli harxil sabablarga ko'ra xullas dori ichishdan bosh tortayotgan bo'lsa bola o'zigizcha ixtirolar qilmang mana ko'rdingiz ikkita qoldi bu yerda bittasi chet elda bo'lgan og'riq qoldiruvchiihi bolasini ozoqlantirgandan keyin yangi chaqaloq o'lgan tug'ilgan chaqaloq bu o'zimizni misolda esa hozirgi telegramda o'qiganimda esa ani o'zi bilmasdan to'rt farzandini o'ldirib qo'ygan hozir kunlar sovib ketyapti yuqorida ham aytilganday yo'tal shunga o'xshash kasalliklar ko'payadi tabiiy ushbu videoni albatta do'stlaringiz bilan поделится qiling hamma ko'rsin bilsin degan ma'noda qilyapman o'zizcha bilib bilmasdan bir yangi ixtirolar qilaman deb birovlarni sog'lig'iga yoki o'zingizni sog'lig'ingizga zarar yetkazib qo'ymang bizda shunaqa holatlar ko'p bo'ladi o'sha avvallari kulgi qilib aytilardi qo'y yog'di bu lekin hozir ham o'zimizda shunaqa holatlar haligacha bor o'zizcha ixtiro qilib bir narsa davolayman deb boshqa narsa chiqarib o'tirmang qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmang deydiku xullas shunaqa vaziyatlarga tushib qolmang degan ma'noda shbu videoni qilyapman videoni yaqinlaringiz bilan bahom ko'ring o'sha do'stlaringiz bilan hamma bilsin bunaqangi yomon ahvollardan hammani o'zi saqlasin man bir tavsiya qilardim mani o'zim ayolim xullas yaqinda bir dorini ichish kerak edi anqrog'i o'sha bo'yida bo'lganlarga ichilaydigan dorilarni nazarda tutyapman bir vaqtni o'zida ichish kerak bo'lgan bir kunda ichish kerak bo'lgan dorilarni yozib bergan ekan savol tug'ildiki ya'ni o'sha hammasini birdaniga ichib bo'ladimi yoki arqamga ketmay ichishim kerakmi orasida farq bo'lishi kerakmi deb so'radi man farmasevtni o'sha dorixonada ishlayotganda nomerni olgandim sizlarga ham maslahatim qisqasi shu doktorga borsang doktirlaringda yoki o'sha aptekani nomerini olinglar man xudoga shukr hammasini nomerni olgan edim o'sha tushunmaganim uchun kechqurun hamshiradan ham so'radim farmasevtdan ham so'radim va tushuntirib berishdi orasida bir soat farq bilan ichsin dorilarni bir vaqtda ichmasin zarar keltirib qo'yishi mumkin bu vaqtda dedi qisqa sizlarga ham tavsiyam shu o'sha o'haqosh qo'yamandab ko'z chiqarib qo'ymaslik uchun o'sha dori borganlaringda o'sha yerda hamshiranimi yoki o'sha shu yerda ishlaydirgan aptikachi yigitnimi singlimizni nomerini olib olsangiz служебный nomerini o'sha yerda bo'layotgan nomerni biron bir savol tug'ilayotgan bo'lsa istagan paytlaringda telefon qilib so'rashlaring mumkin tushunmasalaring qabul qilmasin oldin bilib olib keyin qabul qilgan ma'qul demoqchiman qisqasi shu aytmoqchi bo'ganim doktorlarni nomerini olig mutaxassislarni nomerini mutaxassislarsiz o'zingizcha bir ish qilmang demoqchiman manimcha tushunarli bo'ldi do'stlar videoni baholashni unutmang va qo'ng'iroqchaga ham bosib qo'ying yangilarni o'tkazib yangiliklarn oyutqazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling navbatdagi videolarda ko'rishguncha do'stlar xayr